Bolalik, yoshlik davrlaringiz haqida gapirib bersangiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah va ba'd. Men 1976-yilda dunyoga kelganman. Namangan viloyati Chust tumanining Karkidon qishlog'ida. O'rta maktabni shu joyda o'qiganman. Bizning oilamiz kitobga juda muhabbatli, kitobxonlar oilasi bo'lgan. Bizning uyimizda o'sha she'riy mushoiralar, adabiy kechalar juda ko'p uyushtirilardi. Ko'proq jahon adabiyoti bo'lsin yoki o'zimizda eng gullagan shoirlarimiz, yozuvchilarimizning asarlari muhokama qilinardi. Tongga qadar bahs-munozaralar ichida ko'zlarimizni ishqalab tong otirgan kunlarimiz ko'p bo'lgan. Men maktab davrida ko'pincha o'sha dadamni she'rga bo'lgan muhabbati, she'riyatga bo'lgan bizni qiziqtirishi natijasida yoshligimda juda ko'p she'rlarni yodlaganmiz. Ma'nosiga paytlarda tushunib, ma'noni bilib yodlashdan tashqari biz endi zehn ma'nosida ko'p shu she'riyatga ko'p e'tibor qaratardilar. Mana o'sha Abdulla Oripovni eng gullagan davrlari edi. U kishi Yillar armoni degan kitoblar, she'riyat, she'r to'plamlarini chiqarganlarida shu Yillar armonini 60-70% she'rini yodlaganmiz maktab paytida va bizga bu adabiy ma'noda juda katta manba sifatida o'sha she'riyatga, adabiyotga qiziqishimizga turtki bo'lgan. Maktab davrimiz shunaqangi ilmiy bahslar, munozaralar, badiiy kechalar bilan o'tgan. Keyin dadamizda yana jahon adabiyotiga bo'lgan qiziqishlari ham juda yuksak bo'lgan. U kishi bizga Hemingway'ning asarlarini, keyin Prosper Merimiy mana jahon adabiyotidagi, keyin Yolg'izlikning 100 yili asarlarini, shunga o'xshagan juda ko'p kitoblarni o'qib berishardi. O'qib eshitib ko'pincha shu bahs munozaralarida shu adabiy kechalar bilan o'tkazganmiz. Maktabdagi asosiy faoliyatimiz shu ilm o'qish, kitob o'qish shu bilan amalga oshgan. Undan tashqari diniy ma'noda diniy manbalarga qiziqishimizga ham asosiy turtki bizi oilamizda, xususan dadamni onalari bizi qishlog'imizni otillaridan biri bo'lganlar. O'sha diniy manbalarga juda ko'p qiziqtirganlar. Meni birinchi ustozim hisoblanadilar. Qoidai Bag'dodiydan arab harflarini o'qitish, o'rgatish ma'nosida shuni menga ilk ta'limotlarni berganlar. Maktab davri shunaqangi davrlar bilan o'tgan. O'zimiz kasb hunar ma'nosida dehqonchilik qilardik. Onam bog'chada oshpazlik qilardilar. Bolalarga ovqat pishirib berish bilan shug'ullanardilar va biz o'zimiz dehqonchilik, kartoshka ekib, shunaqangi ishlar bilan shug'ullanardik. Maktabda yaxshi o'qiganmiz. Domlalarimiz bizni o'sha adabiy doirani farzandlari sifatida e'tibor qaratishardi. Ko'chada ko'rib qolsa ham, maktabda bir imtihon bo'lsa ham, albatta yo bitta she'r aytib berishimizni yoki qaysidir qahramonni obrazini aytib berishni so'rashardi. Imtihondan tashqari savol berishib, shu savollarga javob sifatida baho qo'yishardi. Asosan shunaqa adabiy muhitda katta bo'ldik. Dastlabki bizni bolalik kunlarimiz shunaqangi kunlar bilan. Insonni ma'naviy va moddiy kamolotga yetishda albatta oilaning, ota-onaning o'rni katta. Shu o'rinda o'z oilangiz haqida ham gapirib bersangiz va shu bilan birgalikda farzand tarbiyasida nimalarga e'tibor berishsiz? Xo'p, o'zi biz oilada 5 farzandmiz. 3ta o'g'il, 2ta qizmiz. Bizga o'sha yuqorida aytganimdek adabiy muhit ma'nosida qarashgan, dadam juda yaxshi adabiyotga qiziqqan, badiiyatga qiziqqan, juda yoshliklarida juda shu she'riyatga, jurnalistikaga qiziqqan kishi bo'lganlar, lekin hayot taqozosi, taqdirli bir yo'nalishi bo'yicha u kishi na yozuvchilikka, na bir jurnalistikaga imkoniyat topmaganlar. Lekin orzu qilganlar, o'sha orzu menda o'shalda shekilli, adabiyot borasida ham, jurnalistika ma'nosida ham qadar meni shu yo'lga yo'lladi. Men jurnalistikada o'qidim, boshqa shunaqa holatlar bo'ldi. Dadamiz shunaqangi bizga qattiq ta'sir o'tkazganlar. Onam juda o'sha halol kasb ma'nosida bizga juda ko'p tavsiyalarni, tarbiyalarni berganlar. Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Hozirgi kunda hayotlar uyda bizga duoyg'oy bo'lib o'tiradilar. Dadamning onalarini ham hali aytganimdek ta'sirlari juda katta bo'lgan. Tarbiya ma'nosida, o'sha dini diyonat, e'tiqod, aqida bor ma'nosida onam juda ko'p narsalarni ta'lim, tarbiya berganlar. Sufi Alloh yordan juda ko'p baytlarni yodlashimizga shu onamiz ham turtki bo'lganlar. O'zimni oilamda 7ta farzandimiz bor.
ikkita qizimiz, beshta o'g'limiz bor. O'g'illarimizni hammalarini Muhammad bilan boshlaganmiz nomlarini. Muhammad Amin, Muhammad Sodiq, Muhammad Nur, Muhammad Toha, Muhammad Zaki deb qo'yganmiz. Alloh taolo bularning umrlarini uzoq qilsin. Bularning barchalarini ham shu ilmiy muhitga tushirishga intilib yashaymiz. Ularni ko'p kitobga muhabbatli bo'lishlarini xohlaymiz. O'sha dastlabki ta'limot ilmlarini onalari o'zlari berib borishyapti. Keyin bu borada farzand tarbiyasiga e'tibor berishlikda juda ko'p bizga o'zimizni tavsiyalari olgan tavsiyalarimiz ham, kitoblarda yozilgan tavsiyalar ham. Eng muhim tavsiyalardan biri halol rizq bilan boqishga intilish va undan tashqari farzand qanday tarbiya topishligini xohlagan inson o'sha o'zi xohlagan insonlarni hurmat qilish orqali erishadi. Misol uchun ahli ilm bo'lishni xohlagan inson, farzandini ahli ilm bo'lishini orzu qilgan inson albatta ahli ilmlarga hurmat nazari bilan qarash, ularni xizmatini qilish, ularni duosini olish, ularni oldida farzandining haqqiga duo olishligi bilan intilish kerak. Qaysi inson ahli ilmlarni hurmat qilsa, albatta farzandidan ahli ilm chiqishligi bu tajribada ham ko'rilgan va isbotlangan tarix kitoblarida yozilgan narsalardan. Lekin aksincha kimda kim ahli ilmlarga nojo'ya munosabatda bo'lsa, odob axloqini buzib ularga nisbatan haqorat gaplarini ishlatadigan bo'lsa, Alloh taolo asrasin, uni farzandidan, zurriyotidan juda bema'ni, beodob farzandlar chiqish ehtimoli bu bor kitoblarda bu narsalar kelgan. Tarbiyada albatta mana shu narsalarga ham e'tibor qaratish lozim bo'ladi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning shogirdi sifatida yaxshi bilamiz. Shayx hazratlari umuman ustoz va murabbiy sifatida qanday shaxs edilar? U kishini ustoz sifatida qanday bir fazilatlari bor edi? Alloh taolo ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ustozlarim ichida men taxminan ustozlarimizni barchalarini duoda eslayman. Doim ularni haqqiga duo qilib, ularni haqqini ado qila olmasligimni his qilib yashayman. Andijonda ham ko'p buyuk mashhur ustozlarim bo'lgan, Namanganda ham juda katta mashhur ustozlarimiz bo'lgan. Toshkentda ham mana ustozlarimiz bor. Bularning ichida Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni ta'sirlari menga juda katta bo'lgan. Chunki men juda qiziquvchan, kitobga va boshqa xulosalarga tez borishga intiladigan bir shaxs sifatida bo'lganman. Hazrat meni o'sha ma'lum bir yo'nalishda hayotimga juda katta ta'sir ko'rsatganlar. U kishini ta'lim jarayonlari hech qachon dakki bermasdilar. Agar xato ish qilgan bo'lsa ham, xato ishni qilgan odam xato qiladi qabilida ish ko'rardilar. Ish qilgan odamda xato bo'lardi derdilar. Hech qachon mana bu ishni qilma, mana bu ishni qilma derdilar. Biz o'zimiz sezardikki, bu ishni qilmaslik kerak, bu ishni qilmaslik kerak degan xulosaga o'zimiz kelishimizgacha olib borardilar. Va o'zimiz shu xulosaga kelganimizdan keyin uni o'rniga muqobil ko'rsatardilar. Mana bu ishni qilish o'rniga mana bu ishni qilish kerak derdilar. Shu bilan birga meni faoliyatimni kuzatganlarda ko'p o'zimga ham taklif bo'ladi, shaxsiy yozishmalar boshqa bo'ladi. Ahli bid'atlarga qarshi, o'zini yurtiga xiyonat qilishlikka moyil odamlarga qarshi menda keskin javoblar, keskin ularga raddiyalar munosabatimni ko'rib, ba'zi odamlar bu narsaga e'tiroz bildirishga yoki shundan sal chekinishga taklif qilishadi. Lekin hazrat bu borada aynan shu narsalardan chekinishlik hammani ishi emas, kimdir bu bilan shug'ullanish kerakligini ta'kidlardilar. Chunki har qanday jamiyatni mudofa vazirligi bo'ladi, mudofa kuchlari bo'lishligi shart. Agar mudofa qilinmasa, ularni o'z holiga qo'yib qo'yinglar, o'zlar ular nima ish qilsa qilaversin, sizlar o'zingizlarning ishingizni qilinglar deyilsa, ularni ta'siri yosh avlodga, hali e'tiqodi shakllanmagan, milliy mafkurasi shakllanmagan, diniy aqidasi shakllanmagan odamlarni bunaqangi botil yo'ldagi odamlar adashtirib ketishligi bor kuzatilgan haqiqatlardan. Boshqa yurtlardan ham xuddi shu vaziyat yuzaga kelgan. O'sha botil aqidadagi odamlarga yetarlik raddiyalar berilmaganligi uchun ular atrofiga o'sha yoshlarni, hali shakllanmagan yosh avlodni to'plab butun boshli millatni, butun boshli yurtlarni boshiga balolar yog'ishiga sabab bo'ldi. Hazratni yana bitta yutuqlari bizni hech qachon bo'sh qolishimizni xohlamasdilar. Agar ozgina bo'sh qoladigan bo'lsak, bizni shaxsiy elektron
kutuchamizga maqolalar tashardilar yoki bir savollarni jo'natib, shu savollarga javob topinglar, mana bu kitobni tarjima qilinglar, mana bu maqolani ko'rib tahlil qilinglar, mana bu hadisni aslini surishtiringlar qilib, doim shunaqa narsalarga bizni urg'u berib turardilar. Keyin shunaqa axloq ma'nosida hazratni oldida o'tirishni o'zi, u kishidan eshitilayotgan suhbatni o'zi bir 20, 30, 40 ta kitobni o'qiganda topolmaydigan narsalarni olardik. Alloh taolo u kishining rahmatiga olgan bo'lsin. Ustozlarimiz barchalarining qilgan xizmatlari tahsinga loyiq. Hali yuqorida aytganimdek, hazratni va boshqa ustozlarimizni bizlarga bergan haqlarini biz o'lguncha ado qila olmasak kerak. Alloh taolo ularni rahmat qilsin, ularga bizlarni ham qiyomatda jannatda birlashtirsin. Shuningdek, shayx bilan mana shu ustoz va murabbiylik, ustoz va shogirdlik borasida qanday qiziqarli voqealar yuz bergan? Shular haqida ham gapirib bersangiz. Ustoz shogirdlik jarayonida qiziq voqealar ko'p. Ba'zilarini men o'zim sahifamda latoyif ma'nosida qo'yganman. Hazrat bilan bo'lgan suhbatlar, voqealar. Hazrat juda ham zakiy inson edilar. Juda ham farosatlari yuksak saviyadagi inson edilar. Keyin voqealikni juda yaxshi anglardilar. Qiziq hodisalardan biri, men 2001-yillarda Qur'onga xatimga o'tgan yillarim edi. Yangi o'tgan paytimda orqamdan bir kishi kelib, xatimda meni adashtirishni boshladi. Men hayron bo'ldim. Xatimda o'tyapman Qur'onga, orqamdan kelib bir odam luqma beradi, luqmani olsam boshqa betdan beryapti. Keyin hayron bo'lganman. Keyin bilsam orqadagi odamning nomini aytmayman, Toshkentda obro'li insonlardan bo'lgan u kishi. Hazrat yangi kelgan davrlari. Keyin qarasam u odam meni xatimga o'tkizmaslik uchun shunaqa hunarlarni qilgan bo'lib chiqdi. Men endi yosh bolaman, u paytda unaqa Toshkentdagi obro'li bir insonga nisbatan unaqa bir nima deydi, muqobil tura oladigan saviyada emasman. Bu vaziyatni keyin hazratga aytdim. Hazrat buni bildilar-da, indamadilar. Keyin bir kuni bir majlisda hamma hazratni og'izlariga qarab turibdi. Hazrat nima derkinlar, hazrat kimga bir nazar solsalar uni obro'si ko'tarilib, uni gapi eshitiladigan, qani menga qarasalaydi, qani men haqimda gapirsalaydi deb turgan vaziyatda men choy toshib yuribman, bir to'y edi. Haliga meni xatimda adashtirgan odam ham bor majlis ichida o'tiribdi ham. Keyin men kirib choy tashib kirishim bilan hazrat menga qarab, Abror domla, falon odamni falon joyda ko'rdingizmi? O'sha odam haqida siz nima deysiz? Dedilar. Men hayron bo'ldim. U falon odamni ham tanimayman. Falon joydagi majlisda bo'lganimni ham bilmayman. Hayron bo'ldim. Hamma menga tikildi majlisda. Menga tikilib, hamma menga endi ko'zida havas qilyapti. Hazrat meni nomimni tiliga olganligi uchun. Men buni hikmatini keyin bildim. Shom namoziga turganimizda hazrat menga azon ayting dedilar. Men azon aytdim. Namozni o'qib bo'lganimizdan keyin haliga meni orqamda menga xatimda noto'g'ri luqma berib adashtirgan odam kelib, meni quchoqlab, bag'riga bosib, siqib qo'ydi. Meni bilishim, men bilgan tushuncha o'tta hazrat bildi u narsa voqeani, men bildim va haliga uchinchi odam bildi. O'sha odam bilan meni yarashtirib qo'yish uchun bu bola bizga tegishli, bizni shogirdlardan, buni orqasiga kelib xatimda unaqa adashtirmay degan gapni bunaqangi uslubda qildilar. Men hazrati shu joyda farosatlariga juda qoyil qolganman va bunaqa hodisa hayotda insonning hayotida yashaganda, ko'rganda bo'ladi. Mana shunga o'xshagan voqealar bo'lgan. Mana Allohga hamd bo'lsinki, Ramazon oyini ham boshlab berdik. Mana shu g'animat oylarni, g'animat soatlarini eng yaxshi holatda o'tkazish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ramazon oyi barchalarimizga avvalo muborak bo'lsin. Alloh taolo bu oyni barakotli, fayzli, futuhli qilib biz ummatga, musulmon jamiyatlarga, yurtimizga barakotlar uchun yog'dirsin. Tabaroniy rivoyat qilgan hadis bor. Bu Mu'jamul Avsot degan kitoblarda kelgan Hasan sahih hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam minbarga ko'tarilib turganlarida 3 marta amin, amin, amin deganlar. Shunda sahobalardan ba'zilari so'rashgan. Bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Ey Allohning rasuli, minbarga ko'tarilayotganingizda 3 marta amin, amin, amin dedingiz. Nimaga bunaqa dedingiz deganda, u kishi aytganlarki, menga Jibril keldi. Kelib, uchta narsani gapirdi. Birinchisi, kim Ramazoni Sharifga sog'-omon yetib kelsa-yu, o'sha Ramazon oyidan Allohning mag'firatiga erishmasdan chiqib jahannamga ketsa, Alloh uni xor qilsin deb duo qildilar va
siz shunga amin deying dedilar, men amin dedim. Ikkinchisi, kim ikki ota-onasini yoki bittalarini keksaygan chog'ida topsa-yu, ularga yaxshilik qilmasdan jahannamga ketsa, Alloh unga uni xor qilsin. Siz amin deying dedilar, men ikkinchisini ham amin dedim. Uchinchisi, sizni kimning huzurida zikringiz kelsa, sizga kim salovat aytmasa, o'sha shu salovat aytmasdan o'lib jahannamga ketsa, Alloh uni xor qilsin. Siz unga amin deding deying dedilar va men amin dedim deganlar. Bu hadisdan olinadigan gap, Ramazon oyi ota-onaga yaxshilik qilish bilan jannatga kirish mumkin bo'lgan oylardan bilan teng. O'shaning uchun shunga yonma-yon zikr qilyaptilar. Ramazon oyi shunaqangi oyki, undan mag'firat qilinmasdan chiqib ketishlik badbaxtlik hisoblanadi. Ramazonni topib turib, kechirilmasdan o'tib ketishlik Jabroil alayhissalomning tavsiyasi bo'yicha Alloh xor qiladigan ishlardan bo'ladi. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadis. Shunday ekan, bu Ramazonni juda ham katta g'animat deb bilish kerak. Taqvo oyi, shaytonlar qulflanadigan oy. Bu oyni iloji boricha inson kitobxonlik oyiga aylantirish kerak. Qur'on o'qish kerak, hadislarni o'rganish kerak. Bor adabiyot kitoblarimizdan axloqqa, odobga, yurt ravnaqiga, muhabbatiga tegishli asarlardan ko'proq o'qib, shunaqangi adabiy kechalarga uyushtirishga harakat qilish kerak. Bu oyda qancha g'animat, qancha ya'ni samara to'plab olsa bo'ladigan oy. Albatta, bu oyni taqsimlab, kechalarini qoyim ibodatlarda, kunduzlarini roza holda, ma'naviy oziqa olish, ilmiy suhbatlarga qatnashish, Ramazon xatmlarida qatnashishlik bilan o'tish kerak va albatta kimgadir yetimlarga yordam berish, ota-onalarga yaxshilik qilish, keksalarni holdan xabar olishlikni ham bu Ramazon oyidagi vazifalardan biriga aylantirib olish kerak. Ramazon bilamizki ihson va xayrlar, sadaqotlar oyi. Lekin ko'pchilik mana shu sadaqotlarni, mana shu xayr va ihsonlarni kimga qilishni bilmaydi. Aslida bu ham alohida bir ilm. Shu haqda o'z fikrlaringizni bildirib o'tsangiz. O'zi xayr, ihson, sadaqot ma'nolarini shar'iy istiloh bilan o'ziga yarasha ma'nolari bor. Xayr, ihson bu mutlaq ishlatilsa ham, sadaqot asosan zakotlarga ishlatiladi. Odamlar Ramazon oyining fazli balandligi uchun har bir qilingan ish 10 barobardan 700 barobar, undan ham baland ajr kasb qilishligini bilganligi uchun zakot amaliyotlari, boshqa yaxshiliklarni, ihson xayriyatlarni Ramazonga burib olishadi. Buni ham bir ma'noda fazilati bor, lekin zakotni aynan Ramazonni o'ziga bog'lab qo'yishlikni ulamolar to'g'ri ishlardan deb bilmaydi. Chunki zakotni har Ramazondagina kambag'allar bo'lmaydi. Boshqa oylarda ham kambag'allar bor. Zakotni o'zini vaqti kelishi bilan berish kerak. Uni o'sha o'z zakot berishlik lozim bo'lgan 8 ta toifa bor, sinf bor, shu sinflarga berish kerak. Albatta, eng birinchi yaxshilikka, xayriyatga haqdor inson kishini eng yaqinlari. Ihson ma'nosida zakotni o'zini o'g'liga, xotiniga, ota-onasiga bera olmaydi, lekin akasiga, singlisiga, opasiga, qarindoshlariga, amakilariga, tog'alariga, qo'shnisiga, mahallasiga, kambag'al odamlarga taqsimlab bergani albatta afzal hisoblanadi. Eng yaqin odamlardan boshlagan afzal hisoblanadi. Ihson ma'nosida payg'ambar alayhissalomning hadislari bor. Kishini ihson qilishlik, ya'ni yaxshilik qilishlik, pul sarflashlik, infoq qilishlik ma'nosida eng haqlisi o'zi deganlar. Inson agar o'ziga infoqni to'ydirib qo'ysa, dunyoda, jamiyatda kambag'al qolmaydi. Har bir odam o'zini o'zi to'ydirib, birovga muhtoj bo'lmasdan yashashlik saviyasiga o'tsa, faraz qiling, hamma o'zini o'zi to'ydirgan kambag'al qolmaydi. Payg'ambar alayhissalom shuni aytganlar. Odamni yer yuzidagi eng yaxshi infoqi o'ziga qilgan infoqi. O'zi deganda o'zi, oilasi, farzand bola-chaqalari va shundan boshlab darajama daraja davom etaveradi. Ramazon oyida albatta iftorliklar bor, mana saharliklar bor. Bunaqa ma'nolarda ham mahallalarda kambag'allar, och insonlar, shunaqa odamlarni uydan xabar olib, iftorligiga, saharligiga yordam qilib, ularni ro'zasi uchun ozgina ko'mak bersa, albatta Ramazonni futuhotidan, Ramazonni fayzidan nasibador bo'ladi. Zotan Ramazon oyi islom tarixida eng katta futuhotlarga guvoh bo'lgan oylardandir. Ramazon oyida Qur'oni Karim nozil bo'lgan. Ramazon oyida Badr g'alabasi bo'lgan. Ramazon oyida Makka fathi bo'lgan. Ramazon oyida Quddusni Salohiddin Ayyubiy
fath qilgan. Ramazon oyida Mo'g'ul tatarlariga ilk zarbani o'sha Qutuz Bibars birgalikda zarbani berishgan. Shu Ramazon oyini sharofati bilan, hattoki biz mustaqillik yillarimizni dastlabki ko'ringan yillari ham o'sha mana Islom nuri gazetalari chiqqan davrlar ham Ramazon oylariga to'g'ri kelgan. O'sha paytdagi musulmonlar, hazratni boshchiligidagi musulmonlar roza og'iz holatda o'sha mustaqil bo'lishlik arafamizda islomiy ma'rifatni tarqatishga urinishgan. Ramazon shunaqangi futuhotlar oyi, yaxshiliklar oyi. Bunga erishish uchun bunga katta niyatlar bilan harakat qilish kerak. Inshaalloh bu oyni ham Alloh taolo bizlarga yaxshi futuhotlar oyi qilishligini so'rab qolamiz. O'zingiz yoqtirgan va har bir kishi o'qib chiqishi kerak bo'lgan 3-ta kitobni aytib bersangiz. Endi kitobxonlik borasida haqiqatda men kitobga o'zi juda qiziqadigan, kitobni yaxshi ko'radigan, sevadigan muhitda katta bo'lganman. 3-ta kitob bilan kifoyalanishlik men uchun juda qiyin. O'ylab hozir qidirib topadigan bo'lsam, 3-ta kitob bilan kifoyalashimizga juda qiyin bo'ladi. Albatta, o'zbek kitobxoni, o'zbek zabon millatdoshlarimiz o'zimizni o'zbek mumtoz adabiyotimizdan o'ziga kerakli kitoblarni o'qish kerak. Navoiydan albatta o'qish kerak. Hech bo'lmaganda shu mana munojotni o'qib chiqish kerak yoki 40 hadisga aytgan sharhlari bor Navoiyni, buni o'qib chiqish kerak. Hamsaniki o'qib chiqilsa yana ham yaxshi bo'ladi. Undan tashqari bizni mana shu jadidlar davridagi adabiyotimizga hissa qo'shgan zotlardan Abdulla Qodiriyni albatta o'qish kerak. Abdulla Qodiriyni ham men adabiy yo'nalishlarini ikkiga bo'laman. Bittasi shu o'tgan kunlar asari, shu o'tgan kunlar asarida men o'zimda bo'lgan hodisa o'qimaslikka harakat qilaman. Agar ikki varog'ini o'qib qo'ysam, kitobni oxirigacha o'qib qo'yishga majbur bo'lib qolaman. Men taxminan bir 15 marta o'qib chiqqanman o'tgan kunlarni o'zini. Boshidan ikki qator o'qisam yoki ikki bet o'qisam bo'ldi, tugatmaguncha boshqa ishga tura olmayman. Shunaqangi ajoyib menga ta'sir qilgan. Albatta o'tgan kunlarni o'qish kerak. Endi Abdulla Qodiriyni Alloh rahmat qilsin, o'sha juda siyosiy talotum davrlariga to'g'ri kelgan ularning hayoti, millatni haqiqiy milliy g'oyasini saqlab qolish uchun juda katta xizmat qilgan odamlardan, lekin baribir siyosiy ma'noda qandaydir asarlarga urinishlar bo'lgan va o'sha realistik adabiyot SSR davrida o'rtaga qo'yilgan qolipdagi adabiyot Qodiriyni ham ma'lum bir doirada o'zini ya'ni ideologiyasiga xizmat qildirishga harakat qilgan. Mullalarni so'kish, mullalarga nisbatan tanqidiy qarash bilan anaqa qilish qarashlik, Juluqumboy nomi bilan mullalarga nisbatan yomon salbiy fikrlarni berishlik, bu tomonlarini olmasak-da, lekin adabiy ma'noda o'tgan kunlarini albatta o'qishlikni tavsiya qilaman. Albatta Cho'lponni ham kecha va kunduz asari bor. Buni kechasini albatta o'qib chiqish kerak. Bu ham insonni o'zbek millatini asl odob axloqlariga tegishli badiiy saviyasini oshiradi. Bu bizni mumtoz o'zimizni o'zbek adabiyotidagi tavsiyalarimizdan. Fitratni ham juda ko'p asarlari bor. Menga ta'sir qilgani she'riy ma'noda Vazn degan kitobi menga yaxshi ta'sir qilgan. Keyin shu kitobni topolmadim. Hozir Ziyo Uzda ham menimcha shuni bir olib qo'ysak deb tavsiya qilaman. Bilganlar topsa. Yoshligimda o'qiganman. Vazn she'rga qiziqqan odam, she'riy vaznni xabardor bo'lmoqchi bo'lgan odam albatta Fitratni o'qish kerak. Fitrat bu borada o'zbek she'riyatining juda yaxshi yo'nalishlarini ko'rsatgan. Jahon adabiyotidan albatta Pushkinni o'qishimiz kerak. Pushkinni mana Kapitan qizi degan asarini tavsiya qilaman. Bu ham juda ham insonning saviyasini oshiradi. Lev Tolstoy asarlari bor, Urush va tinchlik. Buni ham o'qish kerak. Dostoyevskiyni o'qish kerak va bundan tashqari bizni millatimizdan ketgan adabiyot ma'nosida Turkiyani mashhur adiblari bor. Masalan Najib Fozilni albatta o'qish kerak. Najib Fozil fikriy ma'noda musulmonlarni, turkiy millatlarni fikrini oshirishda juda katta xizmat qilgan. Albatta buni o'qish kerak. Lekin Aziz Nesinni bizda ko'proq tarjima qilingan, sababi Aziz Nesin sovet adabiyoti uchun zarur odamlardan bo'lgan, o'zi ateist bo'lgan. Uni asarlari bilan balki sof bir tushunchasi bor, o'zida immuniteti bor, milliy qadriyatiga himoya qiladigan odamgina o'qishni tavsiya qilaman. Lekin boshqa odamlar Aziz Nesinga o'xshagan odamlarni o'qisa, undan yomon ta'sir olishligi ehtimoli bor. Jahon adabiyotidan yana mana Hemingwayni Chol va dengiz asari bor. Buni o'qigan yaxshi. Gabriel Garcia Marquez asarlari bor. Bu ham jahon adabiyotida yuksak
saviya kasb qiladi. Undan tashqari falsafa ma'nosida odamlar bugungi kunda diniy tushunchasi, diniy immuniteti bo'lmasdan turib falsafani o'qib chalkashib qolishyapti. Juda yaxshi, tuppa-tuzuk saviyalik odamlar bilan gaplashsangiz, falsafa o'qib turib boshida biroz buzilish bor. O'sha buzilishdan qutulishlik uchun, masalan, Zigmund Freudni o'qib yoki Nietzscheni o'qib biz falsafa o'qidik deb yurishibdi. Asli bularni o'qishlik o'zida immunitet bo'lmasdan turgan odamlarga to'g'ri emas. Chunki ular insonlarni fikrini buzib tashagan. Ular umuman boshqa yo'nalish bilan o'rtaga falsafa qo'yishgan. Falsafada agar fundament, asos qurmoqchi bo'lsa, shu Ihyo ulumiddinni muallifi bo'lgan Abu Hamid al-G'azzoliy rahimahullohni Tahafutul falasifa degan asarlari bor, ya'ni falsafaning ahmoqliklari degan ma'noda. Shu falsafani 8 ga bo'lganlar. Shu kitob ham juda o'qilishi kerak bo'lgan kitoblardan. Iloji bo'lsa buni adabiyot ma'nosida ham, yoshlarimizga o'qitishlik ma'nosida ham, yengil tarzda, muxtasar ma'nosida ham buni o'qitish kerak. Ingliz tilida tarjimalar bor ekan, biz o'zbek tiliga ham tarjima qilishimiz kerak. Tahofutul falosifani o'qigan odam, keyin Zigmund Freud nima deyapti-yu, Kant nima deyapti, yoki o'sha Nietzsche nima deyapti, ularni falsafasi qaysi falsafa turiga kiradi, uni ajrata ola biladi. Falsafa ekan, chiroyli gap ekan, juda chiroyli gap bo'pti deb botilga tushib qolmaydi. O'shaning uchun falsafa ma'nosida o'zimizni dinimizda sof deb tan olingan shu Abu Hamid al-G'azzoliyni falsafa to'g'risidagi asarlarini o'qish tavsiya qilaman. Sheriyatga ham qiziqqanlar albatta sheriyatni o'qish kerak. Abdulla Oripovning asarlari, Erkin Vohidovning she'rlarini men o'zim yoqtirib o'qiyman. Bularni ham o'qish kerak. 3 ta kitob bilan kifoya olmadim. Uzr so'rayman bunga. Shaxsiy kutubxonangiz ham bormi? Shaxsiy kutubxonani qanday yuritasiz va bu haqdagi tavsiyalaringiz? Shaxsiy kutubxonamda endi kitobga ishqibozligimiz ko'p bo'lish bilan birga bizda musofirchilik ko'p yashaganmiz. Ko'chib o'tish, u yoqqa ko'chib o'tish, bu yoqqa ko'chib o'tish, hamma narsam qolib ketsa ham kitoblarimni ko'tarib yurganman. Ma'lum bir doiralarda shunaqa bo'lgan. Keyin oxirgi paytlarda men alohida tashakkur aytaman Ziyo Uzga. Xohlagan kitobimizni badiiy ma'noda internetdan topib olib, o'qib foydalanyapmiz. Shaxsiy kutubxonamda ko'proq o'sha hazratning asarlarini jamlash va oltin silsila mana o'zimiz urinayotgan, harakat qilayotgan asarlar, shu ahli sunna val jamoaga tegishli o'zimizni sohamiz bo'lganligi uchun kitoblar, fiqhiy ma'noda kitoblar va albatta badiiy adabiyot ma'nosida o'sha she'riy kitoblarni, Navoiyni yaqinda chiqqan 20 tomdan oshiqroq kitobini ham shaxsiy kutubxonamizga joy olgan va boshqa ma'nolarda ham shaxsiy kutubxonaga qiziqtirish kerak. Otalar ayniqsa farzandlariga ha deb boshqa narsani sovg'a qilgandan ko'ra kitob sovg'a qilish, har bir farzand uchun alohida burchak qilib, seni kutubxonang bu, sen kutubxonangni boyitgin, mana bu kitob bilan boyitgin, mana buni o'qib, buni bir chekkasiga o'qiganlaringni, bir chekkasiga o'qimaganlaringni yiqqin degan ma'noda tavsiya qilish kerak. Shaxsiy kutubxona insonni hayotida juda katta foydalik yig'indilardan hisoblanadi. Bunga albatta e'tibor qaratish kerak.